Halatada burun kanaganda kuzatsanız darhol boradi soğuk suv ichaydiraveradi yoki soğuk suv qo'yadi yoki muz qo'ydiradi. Da bu ham yechim. Qon tomirlarini toraytiradi bu ma'lum vaqtdan keyin qon to'xtashiga sabab bo'lishi mumkin lekin eng to'g'ri yechim tamponada. Iloji bo'lsa o'sha qo'l ostida foydalangan oddiy salfetka olib turishni tushda tiqib qo'y. Çünkü soğuk suda yuvdirgandan keyin shamollash vujudga kelishi mumkin. Gaymarit vujudga kelishi mumkin. Yuz nervlari yaralanish vujudga kelishi mumkin. Burun qonashi agar tez-tez qaytarilayotgan bo'lsa yosh bolalarda ham, kattalarda ham bu simptom asosiy kasallik emas. Oddiy qarash kerak emas bu narsaga. Bu qattadir kasallik yotibdi. Bu aysbergning uchi. Sumlay yuv. Hali dasmol qilib ketib, hech narsa emas deb qarash o doğru fikir. Şomallashdan keyin qon tomirlarining uchaligi oshib ketib qoladi. Aynasi mana mana shu kunlarda avgust oyida mana bugun 18-avgust bo'ladigan bo'lsa, bu narsaning uchrashlari juda ko'p kuzatilmoqda. Shikoyat bilan murojaat qilishyapman mana shu oxirgi haftalarda. Ko'pchilik shomallash o'tkazgan. Va bu shomallash natijasi qon tomirlarining uchaligi oshib ketgan sabab bo'lishi mumkin. Endi tosh shifokorga borguncha nima qilishimiz kerak? Shu yosh bola bo'lamadi, katta odam yog'li tampon qo'yib qo'yishimiz kerak. Yosh kattalarda qon bosimini o'lchashimiz kerak. Nima uchun qonayapti? Bu klapan. Miyaga qon quyilmayapti deb burundan chiqazib yuboryapti. Qon analizi topshirib qo'yishimiz kerak tosh shifokorga borguncha umumiy qon analizini. Qon yuvuvchanligi bilan. Iloji bo'lsa kalogramni topshirib yubor. Bu COVID vaqtida aktual mavzulardan bittasi. Qonning yuvuvchanligi qaysi darajada ketyapti? Oddiy qarashga kerak emas. Yosh bolada yana adenoid sababi. Gaymaritda sabab bo'lishi mumkin. Burun yengil jarohat oldida, shundan chastali mo'rt bo'lib turgan quruq havoda chang o'tirib, mo'rt bo'lib turgan shlifati undan qarash ketdi. Oddiy bu holat bo'lsa, ayrim holatlarda jigar kasalliklari sabab bo'lishi mumkin. Yana davom etgan bo'lsa, buyrak kasalliklari. Qon tizimli kasalliklarida ham bo'lishi mumkin. Endi qon kasalliklari qaysi turlarini aytadigan bo'lsa, bu vahma bo'lmasligi uchun bu tarzda ta'kidlanmaydi. Shuning uchun qon analizi topshiriladi, bunga oddiy holatda qaralmaydi va lo shifokorga murojaat qilgandan keyin o'zi yechimini beradi. Shifokorga borguncha biz aniqlagan taktikamiz yog'li tampon qo'l ostimizdan foydalangan holda. Lavinga surgan pomada yozib shunday olingda, shunda qo'yib qo'ying. Rangsizi bor-u. Mana shuni ham qo'yib qo'ying. Sal yog'lanib, sal qonash to'xtab turadi. Qo'l ostidan foydalanish agar ko'chada hech narsa bo'lmasa. Uy sharoitida oddiy sal yog'midi, vazelinmidi, boshqami, vazelin quritadi. Ablipixi masni quritadi. Sedana yog'i quritadi. Zaytun yog'i quritadi. U narxi qimmat ekan. Sursa yaxshi bo'lmadi-yu. Ablipixumdan battar qonatishga sabab bo'lishi mumkin. Yaqinda o'tkazilgan shamollash ham burunni qonashishi sabablaridan bittasi bo'lishi mumkin. Buni sababini aniqlashimiz kerak. Demak, bizning maqsad lor shifokorga borguncha, uchraguncha bizning asosiy vazifamiz burunga yog'li tamponlarni qo'yib qo'yish. Ko'p qo'yganingizni qadab olib qarab ushlamas, 15 minut davomida tursin o'sha narsa. Oddiy fizrastor olingda o'shani ilitib tomizing. Muzdek tomizmang. Burunni yallanishga sabab bo'lishi mumkin. O'sha ko'rganingizda sovuq suv olib nomda choy urish kerak emas. Bu qon tomirda ivush tromb hosil bo'lishini oldini oladi, qonashin davomiyligini uzaytirib berishi mumkin. Salomat bo'linglar, kasal bo'lmanglar. Hammamiz yaxshilikda ko'rishaylik.